Bir kuni bitta bolaga kimdir telefon qilib, biz otangni qotilini topdik. Ertaga soat 3 ga yetib kel, debdi. Bola xop debdi. Birozdan so'ng sevgan qizi telefon qilib, ertaga soat 3 ga yetib kelmasangiz, mana butunlay boshqaga tegib ketishim mumkin debdi. Bola yana xop debdi. Kechqurun o'rtoqlari telefon qilib, o'rtoq, ertaga soat 3 ga shaharga yetib kel, yordaming kerak. Shunda bola ularga ham rozilik beribdi. Keyin tong otgancha rosa o'ylanib onasidan maslahat so'rabdi. Onasi unga otangni xotinini topganing bilan otang qaytmaydi. Sevgan qizing boshqasiga tegib ketsa, boshqasini sevib qolishi mumkin. Lekin do'stlaring sendan yordam so'rabdi. Ulardan kechmagin debdi. Soat 3 da bola shaharga o'rtoqlarini oldiga yo'l olibdi. Borsa, do'stlari mashinada kutib o'tirishgan ekan. Bagajda xotinning kallasi, orqa o'rindiqda to'y libosida sevgan qizi o'tirgan ekan. O'rtoqlari esa uni quchoq ochib kutib olishibdi. Ha, do'stlik yo'qolmasin. Hech qachon do'stlar. Kim do'stlar yo'g'ingda do'st, yiqilgan chog'ingda do'st. Bemor bo'lsang holingdan, xabar olsa shunda do'st. Do'stim yo'q deb kuyunma,